Assalomu alaykum azizlar. Ko'p videolar qo'yyapmiz. Kanopcha to't yodib. Bu nimalarga foydali? Ko'zdagi kataraktaga, ko'z pardasiga foydali. Keyin ko'zdagi zirinalar pastlab ketsa ham, xudo xohlasa mana shu juda yaxshi samara beryapti. Hozir ham mana mana shuncha uchta biri Andijonga, biri Namanganga, biri Sirdaryoga mana pochtalar jo'natyapmiz. Kanopcha to't yog' degan giyohlarni mana jo'natyapmiz. Buni qanday foydalaniladi? Kanopchani kechqurun uxlashdan oldin bir dona urug'ini olinadi, ko'zdan shu yer qismini tortilib, kattaroq tortilsa chuqurchoq bo'ladi. Ichiga bir dona tashab qo'yiladi, bo'ldi, uxlaydi. Ko'zida davlinasi bor odam har kuni qilinadi 15 kun davomida, ko'zda davlinasi yo'q odam kunogra qilinadi. 15 marta qo'yiladi. Erta bilan ich qismiga qarab bunday qilinsa chiqib keladi o'zi, atrofini ancha shilimshiq qilib o'rab olgan bo'ladi. Keyin ikkita mana to't yog' beramiz. To't yog'ni 50 gram zamzam suvda yaxshilab eritib olinadi-da, kanopcha olgandan keyin bir tomchi unisiga, bir tomchi bunisiga, endi o'sha kasal ko'zga, bu sog'lom ko'zga foydalansa ham bo'ladi. Bir tomchidan tomchilatib olinadi, bo'ldi. Kanopcha to'xtovsiz 15 kun qilinadi. Davlinasi bo'lishi, bo'lmasligi u shart emas uni. Uni muolajasi 15 kun. Do'stlar, mana shu dorilarni jo'natyapmiz. Juda ko'pchilik rahmat shunisiga ham, chunki natijalarimiz qanchalik ko'pligini qayerdan bilyapmiz? Bir kishi olgandan keyin boshqa bir insonga tavsiya qilyapti. Men mana shundan oldim, juda ham samarasi kuchli bo'ldi, zo'r o'qib qoldim deb boshqa odam qo'ng'iroq qilyapti. Bir kishi falon joyda bir kishiga bergan ekansiz, zo'r o'qib qolibdi, bizga ham shu narsani taklif qildi deb. Mana shulardan natijamiz qancha ham ko'pligini bilyapmiz. Bu bilan nima demoqchiman? Mana shu Telegram orqali bog'lanyapsizlar, mana boshqa qilyapsizlar. Iloji bo'lsa o'zimizga ham ovozla xabar qilib, o'sha qanchalik foyda ko'rganingizni, necha kun foydalandingiz, qanchalik foyda ko'rdingiz, avvalgi holatingiz, keyingi holatlaringizni ovozla xabar qilib tashlab qo'ysalaring, biz buni video qilib mana internet, Telegram, YouTube kanallarimizga joylab qo'yamiz. Yanada bir odamlarda shu narsaga nisbatan ixlos paydo bo'ladi. Natijalarni ko'rib, o'zlarida bir ishonch paydo bo'ladi. Shuning uchun sizlardan shu narsani iltimos qilib qolardik. Salomat bo'lasizlar. Kimga shu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, kanopcha to'ti kerak bo'ladigan bo'lsa, Umurbek tabib salaring YouTube, Telegram kanallarimiz bor. Telegramga o'tib bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qayerdanliklaringni, ismlaring, telefon nomerlaring, qaysi dorilarimiz, qaysi kasallikka dori kerak, ana o'shani yozib o'tasizlar. YouTube, Telegram kanalimiz Umurbek tabib salaring chiqib kelinadi, natijalar qo'yib boryapmiz. Telefon nomerlarimiz 90lik 567 35 57. Salomat bo'linglar, hech ham dard ko'rmanglar.